Assalomu alaykum aziz muxlis, podalyak Rossiya Ukraina muzokaralari nega to'xtalganini aytdi. Ukraina Rossiya dunyodagi siyosiy jarayonlarda salbiy rol o'ynagan tufayli u bilan muzokaralarni to'xtatdi. Bu haqida Ukraina prezidenti devon rahbari maslahatchisi Mikhail Podalyak ma'lum qildi. Muzokaralar jarayoni haqiqatan ham pauza holatiga. Nega? Bir qancha sabablar bor. Rossiya dunyodagi bugungi jarayonlarda salbiy rol o'ynamoqda. Ikkinchidan, Rossiya urush o'zining qoidalari, jadvallari yoki rejalari bo'yicha ketmasligini tushunmayapti. Ukrainaning qarshiligi va professional qarshilik tobora kuchayib bormoqda. Shuning uchun Rossiya hech qanday maqsadiga erisha olmaydi. Uchinchi sabab, Rossiya ichki bozorda tashviqotni majburlashdan bosh torta olmaydi va shuning uchun ham siyosiy elita haqiqatni aytishdan qo'rqadi, dedi Podalyak. Soğuk soğuk da en katta skitkede boşlangan diyelim okulaman. Bizdeki hamma original tavarlarga sertifikat garantiyaları bilan birga yetkiz veriliyaptı. Bütün Rossiya, Özbekistan ve Kırgızistan'da en arzon narxini taklif qilamiz bugundan boshlab. Agar 10'tadan ko'p oladigan bo'lsangiz esa optim narxda xarid qilishingiz mumkin. Yoz oylarda avj oladigan oq dog' kasalliklariga davo bo'ladigan effekti juda ham kuchli mahsulotlarimiz bor arzon narxda. Psoriaz kasalligiga ham davosi juda ham yaxshi effekt beradigan dorilarimiz, mazlarimiz bor. Teri kasalliklarda qanaqa muammoingiz bo'lsa, hammasiga davo topishingiz mumkin. Butun O'zbekiston, Rossiya va Qirg'izistonda bunaqa narx topa olmaysiz. Effektiga garantiyasi bilan beramiz va optim narxni ham taklif qilamiz.